kimdandir so'rabsammi, endi adashtirib qo'ydimda bir haligini boradigan joyi. Shu yerda bir 4 ta 5 ta qarasa ekan, ko'chadan chiqib kelyapti. Itor ketayotgan ekan shekilda. Shu do'konni oldiga bordi shu. Roza hali iftorga 1 soat bor. Bir yigit o'tib ketyapti dedi. "Hey bolam" dedi. "Hey bolam bu yoqqa ketdi. Mana do'konni nosob chiqib ber" dedi. Endi duo qilsa kerak dedi u ham. Yugurib borib nosob chiqib berdi. Qarang xizmatni qildi. Nosob chiqib beruvdi. Endi bu iftordan keyinga tayyorgarlik bo'lsa kerak, loqil xol chekmasa kerak. Hammasi ochdi, bir chekim bir chekib oldi da ortida. Amin iloh amin. Bizaga o'xshab qarayib yurgan. O'lgani yaxshi senga o'xshab qaragandan ko'ra. O'lib ketgani yaxshi senga o'xshab qaragandan ko'ra. Sassiq og'zingga nosoy tashab shu yoshga kelib, esing kirmagan, seni qariligingga kim havas qiladi? Sen o'zing kimsan, duoying kimsan, nima edi demaydi u. Ey birodarlar, buna qarib qolmaylik. Buna qilib umrni o'tkazib qo'ymaylik.